Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, kunlari yaxshi o'tadimi? Bizlar xudo xohlasa съёмка ga keldik. Bilaman, musofirdan og'aynilarimiz keladi. U yana kelib nechik biznes ataman deb o'ylab turgan bo'lsangizlar, men sizlarga shunday место topdim, do'stlar. Bu o'zlarimizni Ostonada, ya'ni Ostona ziyoratgohini qula tomonida bo'ladi ekan, do'stlar. Shunday bir запись qo'yib beramiz. Har xil yo'ldan kelsa bo'ladi ekan, do'stlar. Xohlasangizlar yonidan kirib kelasiz, boying ko'chadan ham kirib kelsa bo'ladi ekan. Ko'rasiz. Marshrutdan problema yo'q, do'stlar. Aldizda kech bo'ladi ekan, ko'rib turganlaringiz. Yine ko'ramiz, sotiladi, do'stlar. 1900 kvadrat bo'ladi ekan, почти 18 7 da. Bu yerda har xil turdagi bizneslarni açsangiz bo'ladi. Endi mablag' talab etadi, lekin yomon emas. Noturar yer o'rnimiz bo'ladi ekan. Agarda shu baliq boqaman desangizda, xo'zam bor ekan. Hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz. Narxini ham shu sizlarga чётко etib chiqarib beramiz, do'stlar. Dokumentlardan muammo yo'q. Lekin ko'mdirib, ajoyib etib to'xtatib qo'yibdilar. Mol boqaman desangizlar ham чётко bu, do'stlar. O'zlari bu yerni nima deymiz, do'mboqxona etib qo'yib ekanlar. Salomlashtirasiz. Bu yerda doshlar ham bor ekan, karvuch ham bor, do'stlar. Bu narsalar ham qoladi ekan. Do'mboq boqsam bo'ladi deb turibdilar yana og'amiz. Planlashtirasiz, lekin yomon emas, kattagina muhimi bu tarafga chiqsangiz paxtasiz mol boqaman desangizlar ham kengina masalan bo'shliq bo'ladi-ku. Mollarni yarib berasiz, o'zingiz bu yerda o'tiraverasiz. Yana. O'sha gömülib turgan yerdan sal 2 metr o'g'nam o'tiladi ekan, do'stlar. Yana planlashtirasiz. Bu yerda yana hozir ichanni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bu nima bu og'a? Kim bu? Ha, скважина ham bor. Yana do'stlar, скважина ham bor ekan. Hozir endi ichanlarni ko'rsatamiz sizlarga. Oo. Yana bu yerni shunday do'mboqxona etgan ekanlar. Bir Ha, 56 60 kvadrat bir 60 kvadrat joy. 60 kvadrat. Arkasında yana 100 kvadrat var. Hatta sana göstereyim. 100 kvadrat. Yana pesham bor ekan bu yerda, do'stlar. Sotib olsangiz bo'ladi, lekin tayyor biznes deymizmi, nima deymiz, sal pul talab etadi, lekin чётко yuritib olsangiz ajoyib bo'ladi, do'stlar. Yana hozir bu yerni ko'rsatamiz sizlarga. Bana da bak bakalım hocam. Ha, bu yerda mana 100 kvadrat bir. bu yer 100 kvadrat ekan. Aynen. Hemen nesesi var. Ventilatörü var. Gofrası var. Yazda issida bakaman dese. Ha, Hemen nesesi var. bo'lsa ham yomon emas. 100 kvadrat. Planlashtirasiz. Hozir sizlarga hovuzini ham ko'rsatib o'tamiz. Yana baliq boqaman desangizlar, hozir sizlarga to'shiqning чётко sini ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Bir laykdan bossangizlar, xudo xohlasa chiqarib boramiz sizlarga shunday jononi. Aldizda kech bo'ladi, do'stlar. Buni ham aytib o'tali. Nima dedingiz, og'a? Katta kollektor. Ha, katta kollektor zakashni bo'yinda joylashgan ekan. Shunday deb aytiladi ekan bu yerda, do'stlar. Barimizni ko'rsatadigan bo'lsak, barimizni shunday xo'z bo'ladi ekan, do'stlar. Xo'zini qarang, nima deydi? Baliq boqaman desangizlar ham ajoyib kattagina 1000 kvadrat bering, og'a. Mana planlashtirasiz. Lekin pulni pula uradigan yeri lekin, do'stlar. Menimcha yomon emas. Tonna balık borla baksa oladi. 2 tonna planlashtirasiz, lekin yomon emas. Dokumentlar hamma narsasi taqa, ha ya. Tak. Aa, Kadastr hammasi tak. Planı necha deymiz endi? Ulan endi 300 deb aytamiz. 300 demang. Kelsa kelishaveramiz ama. Bo'ldi yana. Ekranda egasining telefon nomeri oladi, bemalol kelishaverasizlar. Bizani подписчик larga 1-2 so'm ustida qaytib kelishib berasizmi? Gelişip beramiz abi. Bo'ldi. Variant necha variant aytib beramiz? Variant maliç olsam bo'laveradi, pessin olsam bo'laveradi. Bo'ldi. Ekranda nomer bemalol bog'lanaverasizlar. Videomizni manfaatli bo'lgan bo'lsa, bir laykni bossangizlar, tez-tez uychalarni chiqarib beramiz, do'stlar. И sizlarga shunday biznes место larni chiqaramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.